Assalomu alaykum. Sinfdosh, bormisan? Muhriddin, o'zingmisan? Yutirga chuv bo'lib ketdingiz, ana? Gapirma. Sen ekanliging bilmayman-da to'g'risi. Endi to'xtatishga to'xtatibsan. Hujjatlarimni tekshira qo'yaman. Ha, yo'q, odamni xijolat qilmasang-chi. Ha, ha, mayli, mayli. Bugun seni tug'ilgan kuning edi-ya? Ha, tug'ilgan. Boshni badalga qilishibdi-da, muborak bo'lsin. Rahmat, hali hech kim tabriklamadi. O'zimga o'zim sovg'a qildim. Ana ko'rdingmi, meni o'rnim bilinadi. Maktabda ham birinchi bo'lib meni tabriklardim, esingda bo'lsa. Faqat birinchi bo'lgansan-da. Ha, bilasan, maktabda oldi yigitlardan bo'lganman. Hozir ham birinchi bo'lib meni tabriklayman. Qarab turgin. Sinfdosh, tug'ilgan kunlaring bilan chin qalbdan tabriklayman. Strawberry House'dan oldingmi? Ha. Shunaqasini yaxshi ko'rardim o'zi. Qara bilaman-da. Lekin 14-yanvar bayramiga senga sovg'a yo'q deb berishdi. Seni ko'rganim o'zi sovg'a. Lekin maktab paytida 14-yanvarda narsa sovg'a qilgandim, esingdami? Ha, esimda o'sha narski. Xuddi korobkasidek va kiyimingdek yam-yashil edi. Ha, tug'ilgan kunlaringni yaxshi o'tkaz. Rahmat. Ko'rganimdan xursandman. Sog' bo'l, charchamadim. Yo'q, to'liq ehtiyot bo'l. Odiljon, keldingmi? Bo'l, keling, telefon qilib ezib yubordi, shuni olib borib bergin tez. Abdurahmonov. Baba, o'rta boshliq. Mashinada korobka bor ekan, berib yubor. Keling, zakaz qiluvdi narsa. Nodir kelgan hozir. O'zingiz aytasiz, insonlarga doim yaxshilik qilinglar deb. Ha, to'g'ri aytaman. Men yaxshilik qildim hozir. Molodes, otangga rahmat. Zo'r chiqibsan. Shuni korobkani berib yubor, nodir kutib qolmasin. Keling, ezib yubor telefon qilib. Olib borib bersin tez. O'sha korobkadagi shokolad hozir bir qiynalgan odamga berib yubordim. Assalomu alaykum, inspektor Abdurahmon. Assalomu alaykum. Salomatmisiz? Birinchidan to'xtash buyrug'imga amal qilmadingiz, ikkinchidan qizil svetoforga harakatlar qildingiz. Hujjatlar bormi? Yo'q, hujjatlar yo'q. Mashina dadamniki, adashib qiziqqanim uchun qatib qo'ydim. Dadamniki? Ha. Men uydan olib chiqib kelganmiz, bilmasdim. Adashga qiziqaman, sizga biroz xayriya ber. Ha, haydashga qiziqqaning uchun oldingiz. Ha. Mashina haydashga qiziqishni o'zi kamlik qiladi. Mashinani jarima maydoniga qo'yaylik, men sizni bir joyga olib boraman. Mashina haydash uchun avvalambor haydovchilik guvohnomasi olish kerak. Avtolider maktab. Bu yerga kelib, haydovchilik guvohnomasini oling. Mana undan keyin bemalol mashina haydasangiz bo'ladi. Qonunga ham xilof bo'lmaydi. Hali o'qiyman kamani, faqat mashina shtatdan kirganda daram bilmasin, iltimos. Bo'ldi, va'da, va'da. Qachon prav olganingizdan keyin mashinani o'zingiz jarima maydonidan olib chiqib ketasiz. Bo'ladimi? Nima senga aytdim, uni peshxod o'tkazib yuborish kerak edi. Xizmat inspektori katta serjant Abdurahmonov, marhamat qilib hujjatlaringizni taqdim qilsangiz. Mana hujjat, komandir. Komandir, charchab qolmayapsizlarmi? Jon akalar. Muzaffar jon oshni. Bagajga qani. Qullo bo'lsin, muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin. Akajonim, akajon, akaga, akaga, akaga. Vo, vo, yarash. Muzaffar jon yarashdi oshni. Aka nima ishtirof qo'ydi o'zi? Hammasi joyida. Hammasi joyida. Agan joni. O'zingizlar ehtiyot qilinglar. Ha, qo'rqib o'zi. Ha, o'zi nimalar shunaqa qilyapti? So'rashdi lekin. Ha, peshog'otga yo'l bermagandi. Ha? Yo'g'i? Ratsiyaga bering desiz. Ha, nari shunaqa qildi-ku. Ha, xavotir olmang. Qaramasizda-ku, baribir qaytib keladi. Bir haftada qaytaman. O'rta boshliq? Abdurahmon. Mayor Sobitov telefon qildi menga. Ha, tinchlikmi? Mandarin turga borib qo'l qo'yib ketdi, xizmat safaring bor deyapti. Ha, senga aytaman, esimdan chiqibdi. Xizmat safariga ketyapman-ku. Men ofisga chiqmoqchi edim-ku. Ha, unda nosiz olib ketaman. Qayerga ketyapsizlar o'zi? Tailandga. Tailandga? Ha. Nimaga meni olib ketmoqchi bo'lyapsiz, o'rta boshliq? Ha, endi yonimda shogirdimsan, eng yaxshi shogirdlardansan. Qanday bo'lib qolgansan? Sumkalarni ko'tarib yurasan-da? Mayli, boraman. Faqat Tailanddan kelgandan keyin 4-5 kun ofisga qo'shib berasiz, ha? Yo'q, unaqasi ketmaydi. Yo Tailand, yo Turkiya. Xonamga kirasan keyin. Xo'p bo'ladi. Ha, ayya, shogirdlarga shogirdlar bo'ldi. Ofisga dam olish, Tailand chimada. Tailand bosib ketyapti baribir. Hello Thailand. Salomu alaykum, inspektor Abdurahmonov.
Okey. Hujjatlaringiz taqdim qilib yuboring. Okey. Nazarov o'g'illari bo'lami? Kim? Nazarov. Hurmatli haydovchi, marhamat qilib hujjatlaringiz taqdim qilib yuboring. Joyda hal qilib qo'ysiz, okey. Tushunmadim, hurmatli haydovchi, o'zingizga muammo tug'diryapsizmi? O'zingizga muammo tug'diryapsiz, okey. Joyda hal qilib qo'yinglar deyman-ku. Hurmatli haydovchi, hujjatlaringiz taqdim qiling. Abdurahmonov. Abu nima qilasan bunga? Chiroyli muomala qilmaysanmi? Hali voyaga yetmagan bola bo'lsa. Hali bu hujjat olmaganmi bola? Shohrujon, shuni oldiga o'tib oling. Shuni oldiga o'tib oling. Tinchlikmi? Ha, jani maydonga. Yo, to'xta, unaqa narsa qilmanglar. Telefon qilib beraman hozir. Jani maydonga telefon qilib beraman. Yo, unaqa qilmanglar. Iltimos. O'tiring oldiga. Oldiga o'tib oling, tez. Iltimos. Abdurahmon, o'tir boshlang. Jani maydonga tez mashina hayda. O'tiring. Siz bilan jani maydonga. Iltimos. Aka, o'tir boshlang. O'tir. Alo aka. Men mashinada bormayman. O'zi onam norozi bo'lib turdi. Tinchgina taksida bora qoling. Qarab olganimdan keyin haydayman. Bo'ldi o'zi ketaman. Xo'p. Nimaga men 8 soatga qolishim kerak, Nodir? Kim aytdi? Boshliq Ochilovmi? Kabinetiga kirganda qolmar ekan degan. Chiqib ketgan. Telefon qilib aytgan bo'lmasam, ochilib bo'lsa o'zlariga. Ochilib bo'lsa o'zlariga. Men nima qilishim kerak? Nodir, bo'ldi do'stim, men 8 soat turib beraman. Chap tarafingizda ham bor. Ana, bo'lsa bor ishinga borgansan. Tekshirish keldi. Ha, oldiroq aytmaysanmi shuni? Tekshirish keldi. Hujjatlaringizni taqdim qilib yuboring, marhamat. Assalomu alaykum, komanda. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Bir narsa so'ramoqchi edim. Marhamat. Qaysi payt haydovchilik guvohnomasi bekor qilindi? Haydovchilik guvohnomasi agarda siz spirtli ichimlik iste'mol qilib, transport vositasini boshqarsangiz, o'sha vaqtda haydovchilik guvohnomangiz belgilangan vaqtga olib qo'yiladi. Faqat spirtli ichimlik ichgan vaqtdami? Xuddi shunday. Nimaga bu tinchlikmi? Ma xotinim ichmaydi, komandir. Zindir hayot yo'li, bordir tikani guli, topqaning xotin quli. Bo'ldi, xo'p, o'zim boraman dedim-ku. Telefonda gaplashmasangiz bo'lardi-ku. Aralashurma aka. Ana yo'lda gayi bor aka. Xo'p. O'zi umuman bular mashta turishi noto'g'ri. Assalomu alaykum, inspektor abi. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Xo'rmi, yaxshimisiz? Hujjatlaringizni taqdim qilib yuboring. Aka, o'zim sezdim, hozir qizildi, shoshib qoldim-da, o'tib qoldim. Abdurahmonov. Sen boraver, o'zim gaplashaman. Xo'p, bo'ladi. Uzr, azgina telefon bilan chalg'ib qolib, qiziliga qaramay qolibman. Yo, bo'ldi, tushundim. Ayolingizdan ketyapsizmi? Ha, oilaviy ketyotdik. Oq yo'l, yaxshi boring. O'rtoq boshliq, nega qo'yib yubordingiz? Abdurahmonov. Oq yo'l, yaxshi boring. Tushunmadim, nima qo'yib yuboryapsiz? Erkak kishini ayolning oldida xijolatim kelmayapti. Yo'l harakat qoidalariga xalal qo'yayapti. Rahmat. Mani gaplarimni erta oila qurgandan keyin tushunasan, Abdurahmonov. Erkak kishi oilasining oldida hech qachon xijolat bo'lmasligi kerak. Tushundingmi, Abdurahmonov? O'rtoq boshliq, siz bilan faxrlanaman. Assalomu alaykum, nol patrul xizmati inspektori kichik sergan Abdurahmonov. Marhamat qilib hujjatlaringizni taqdim qilsangiz. Prichina ostanovka, komandir, nima to'xtatyapti? Hurmatli haydovchi, siz xavfsizlik kamarini taqmasdan harakatlanib kelyapsiz. Sizdan ham qonunni bilamiz, komandir. Xavfsizlik kamarini taqmasdan ham yurish mumkin-ku. To'ppa-to'g'ri, hurmatli haydovchi, xavfsizlik kamarini taqmasdan harakatlanish mumkin faqatgina ikki xil turdagi shaxslarga. Xo'p. Birinchisi, sog'lig'i tufayli xavfsizlik kamarini taqishning imkoni bo'lmagan shaxslar. Manimcha ikkinchisi sizga taalluqli bo'lmasa kerak. Ikkinchisi nima ekan? Ikkinchisi homilador ayollarga taqish mumkinmi? Ana sistema orto, orto. Faqat qilmagin hech xato. Yo'lingda uchrasa katta. Aytganin qil faqat xopdi. Yo'q, bola, sizlarni ko'rib xursand bo'ldim. E'tiborli bo'lib ishlaydi, tushundingizmi? Siz yoqing to'g'ridan olib naqib turma. Qarang, sizgachi, agar bu safar ham nimadir qiladigan bo'lsangiz, kasak, boshqacha gaplashaman siz bilan. Poraga ehtiyot bo'linglar. Umuman pora olganingizni ko'rmay. Shundoq ham oyligida so'r, agar shunday ham yetmasa, mana sizlarga pul. Mana pul. Mana qancha kerak bo'lsa, o'zim sizlarga beraman. Bor, naryoqqa boray, ishingni qilgan bolalar yaqalatib qolsin. Bor. Shundaylarmi? Vashib. Vashib porani
Umuman yig'ishtirishimiz kerak. Kimdekim pora olsa, voy. Shunaqa gaplashaman. Tushundingmi yo'qmi? Ular bo'ladi. Bo'ldi, bor, nari yo'q. Sizlarga pul kerak bo'lsa, men mendan so'ralaring. Mana, mana, ey. Bo'ldi, bor, nari yo'q. Voy. Qabortiq buni. Bular yana ishdan ketmoqchimi deyman. Kitob boshliq kim bo'lgan bu odam? Bu poraxo'r bo'lgan bu. Pora olishi oqibati mana shunaqa qilib keladi. Shini qilgan. Abdurahmonov, nega berilgan vazifani to'g'ri bajarmading? Xatoga yo'l qo'ygansan. Qachon to'g'ri bajarish o'rganasan? Ha? Senga aytayapman. Qalandarovni qara. Berilgan topshiriqni o'z vaqtida bajaradi. O'rta boshliq, Qalandarov oliy ma'lumotli ofitser bo'lsa, xatoga yo'l qo'ymasligi tabiiy holatda. Sen o'zingni oliy ma'lumotli emasman, deb o'zingni yo'qlamoqchimisan? Ha? Kim seni qo'lini ushlab turibdi? Oliy ma'lumotli bo'l. Ofitser bo'lsan ham, nima qarshilik qilyapsan senga? Bo'shsan ikkalang ham. O'rtoq podpolkovnik, kechki ruxsat eting. Ruxsat. Men ketayotgan. Boshliqdan gap eshitganim uchun kulib turishim kerakmidi? Men shunga xafa bo'lib o'tiraverasanmi? Undan ko'ra qara anu qoramali bu. Assalomu alaykum, inspektor Abdurahmonov. Assalomu alaykum, kapitan Qalandarov. Assalomu alaykum. Piyoda yo'l bermasdan harakatlandingiz. Marhamat qilib hujjatlaringizni taqdim qilsangiz. Uzr, komandir, shoshib turgandim. Imtihonga kech qolyotgandim. Sir bo'lmasa, qaysi universitetda? TIFT universiteti. U qanday universitet? Toshkent xalqaro moliyaviy boshqaruv va texnologiyalar universiteti aynan poytaxtimiz markazida joylashgan. Zamonaviy o'quv binosi va sharoitga ega bo'lgan universitetda 18 ta bakalavriant va 3 ta magistratura yo'nalishi mavjud. Undan tashqari bizda sirtqi va kunduzgi ta'lim shakllari bo'lib, eng muhimi siz sirtqi ta'lim shaklida ham o'qib, ham ishlashingiz mumkin. Sizlarda tarix fakulteti bormi? Ha, albatta. Jismoniy tarbiyachi? Ha, psixologiyachi? Ha, albatta. Menga qara, nodavlat universitetda kontrakti juda ham qimmatlik. Bizning sirtqi ta'lim shaklida kontrakt narxi o'rtacha 10-12 million so'mni tashkil etadi. Nima deysiz? Shunga topshirsam, ha? Yaxshi ekan lekin. Uzr, yigitlar kech qolyotdim imtihonga. Ha, marhamat. Nima yozmading? Ye, esimdan chiqib ketibdi. Mashinasini o'z narxlarini so'raydi. Oke, assalomu alaykum. Mashinangiz zo'r ekan, bunaqa mashina haydash uchun nima qilish kerak? Unaqa mashina haydash uchunmi? Unaqa mashina haydash uchun otasidan ruxsat so'rash kerak. Hujjatsiz mashinaga o'tirish kerak emas. Qabandir endi qo'yib yuboring bir marta. Jarim maydonga tiqaman mashina. Qabandir, sog' bo'l. Dadam o'ldiraveradi, aka. Ruxsat so'rash kerak haqiqatan ham, o'g'lim. Dadam o'ldiraveradi. Yo'l patrul xizmati inspektori katta serjant Abdurahmonov bo'laman. Marhamat qilib hujjatlaringizni taqdim qilsangiz, tungi reyd tadbiridamiz. Yanami, hozir to'xtatishdi mana, hozirgina to'xtatishdi. Qanaqa tadbir? Jonga tegdi-ku. Hurmatli haydovchi, hujjatlaringizni taqdim qiling. Haydovchi qora mashina haydaganimmi? Abdurahmonov, nima muammo bo'lyapti? Asabiylashmang singlim, nimaga asabiylashasiz? Tungi reyd tadbirda biz. Dadasi, siz ham gapiring. Voy onasi, shu erkaklar bilan teng bo'lasizmi? Mana siyonka qilib olganman. Hali kerakli joyga yozamiz bular. Haydi. Singlim. Mana bu hujjatingiz. Nima berayotganini biling. Eringiz mushuk ekan. Bilaman. Yuribman davrim surib, xotinni soyasida. Ehtiyot bo'ling, mana g'ayla turibdi. Tur, men remenam taqmayman. Tanirovkaga ham pul to'lamaganman daji. Mashinamni dokumenti ham yo'q kerak bo'lsa. Chunmasmi? Liboyiga javob. Liboy, g'ayiga ham boshqasiga ham liboyiga javob. Mana g'ay. Ha, qo'rqmang, qo'rqmang. Qo'rqmang. Hammasiga javob. Javob. Barmog'ingizni bosib yuboring, hurmatli haydovchi. Bo'ldi, hop, hop, duvon. Mana komandir, hop, bo'l, mana, mana. Bo'ldimi? Bo'ldimi? Bo'ldi. O'tir mashinaga. Bo'ldimi shunda? Bo'ldi. Hammasiga javob deganmidingiz? Ha, mana javob beraman hammasiga. Remenga ham, tanirovkaga ham, dokumentga ham, mashinaga javob. Bu mashinaga javob. Siz oldiga turing, tezroq to'xtaydi. Ko'nglim qolar sochin talasida.
Abdurahmonov, mali buni ol. Oppa. Bosh qotiratdi bilan hozir. Assalomu alaykum, inspektor Abdurahmonov. Assalomu alaykum, kapitan Qalandarov. Mashinada noqonuniy narsalar yo'qmi? Yo'q, unaqa narsalar og'irmaymiz-a biz-a. Nima xizmat, komandir, nima narishini qildi? Hurmatli haydovchi, xavfsizlik kamarini bizni ko'rib taqdingizmi? Men bu kamarni bor-ku, uydan chiqqanda, Qoraqalpoqdan chiqqanda taqqanman. Hurmatli haydovchi, vijdoningizga havola aldamasangiz-chi, bizni ko'rib taqdingiz. Sirena migalkangiz bo'lsa, pulutlarni yashirib qo'yasiz. Shu postdan eson-omon o'tib olsam deb, xudo deb o'tasizlar. Nima qilasiz, hammasini ko'rib bilib yurmiz-a-yo biz? Abdurahmonov, nima janjal qilyapsan bu yerdan? Xavfsizlik kamarini bizani ko'rib taqdi. Bitta xavfsizlik kamari uchun olib o'tirsam bolani. Qara qanaqa yaxshi bolaga o'xshaydi o'zi. Ey, komandir. Shu yo'lni gapiradigan bolaga o'xshaydimi shu bola? Gap yo'q. Rahmat, komandir. Sizga kasin birinchi marta ko'rishimi? Yaxshi gapirsang, hammasi aytib beradi bunaqa bo'ldi. To'g'risi rostdan ham. Ana 500 metr narida taqdim. Ana qo'ymendi. Ko'rdingmi? Undan tashqari bor-ku, 10 ta radarim ham bor. Krasavchik. Serinani ham bekitganman. A, bunaqa bolalarga yarashadi bunaqa. Okay, ko'rdingmi? Gap yo'q sizga bor-ku. A, Shivani ham gapiryapti, qara. Toshkentchi gapiryapti yana. Maladis, krasavchik. Mana shunaqa yur. Mana shunaqa yur. Bunaqa bolalarni ushlab turma. Bunaqa bolalarni olib ter jarimadiga olib kirgan. Serjant Polqobilov. Ko'rizon 1 ga qarang. Qadrasmati kichik siyosat bo'lib qabil iltimos hujjatni taqdim qilsang. Ye, jiyan. Jiyan, qanaqa hujjat? Tog'im meni tanimadingmi? Ha, sizdan turmanni qo'p ishlayman, mana rahbarim. Tutdi. Jiyan, rahbar papalini qo'y. Mashina ol, kelishaylik. Men sizga yosh bo'lamanmi? Sen ishdizmi? Ye, jiyan, jiyan, tog'im meni, tog'im. Qo'rqib qolding. Spirtli ichilgani ma'lum bo'ldi. Jarima maydoniga qayda mashina? Jarima maydonda nima qilamiz, komandir? Jarima maydonda chiqqan ko'chaysan. Ichki odam tushunadigan odam ekan. Hayda. Jiyan, bir nima qil. To'g'a, turishba. Yuragimni qildi ado. Ichimdagi dushmanlarim. Assalomu alaykum, yo'l patrul xizmati inspektori leytenant Qaydarov. Charchamayapsizmi? Rahmat. Hujjatlaringizni saqlab qo'ying. Qanaqa hujjat? Nima narushenya qildim? Nima to'xtatyapsiz meni? Hurmatli haydovchi, transport vositasingizda davlat raqami yo'q. Kimligimni bilasizmi o'zi siz meni? Yo'q, bilmayman kimligingizni. Qochib turing nariroq. Ma, bez nomer qo'yasizmi? Ko'rmayapsizmi? Yangi mashina, bu meni xo'jayinim podarkalari bo'ladi. Tushundingiz? Kimligingizni bilmayman deyapsizmi? Ma, ikkinchi xotinlari bo'laman. Kim ikkinchi xotini bo'ladi? Podpolkovnik Ochilov ikkinchi xotinlari bo'laman. Tushundingiz? Bilmasangiz bilib oling. Yo'g'i. Xo'jayinga fukusdan bergan ekan-da. Nima? Bilmadim, komandir. Siz tumqamni qanaqadir midir uzmayni ketdimi? Qo'lingizni gaplashingizmi dedi? Qo'lingizni gap. Ko'rmayni aytsam bilan gaplashing. Nima bo'ladi? Nima bo'ladi? Nima qila olasiz? Ol kamera, men sizni chiqib qo'ysanlar ham kim olasiz? Haydarov, nima qilib qolayim? Nima gap, Haydarov? Orta boshliq meni qiz boydan bir hujjat bermasdan to'polon qildi. Men bittasi ham to'polon qildi. Nima gap o'zi bular kim? Podpolkovnik Ochilovni ikkinchi ayollari bo'laman deb. Podpolkovnik ko'paygandan beri jiyan, ikkinchi xotin, jay qarindoshlar ko'payib ketdi-da. Obor tiqlaring kes bularni. Hoji, harakat qiling. Jarima maydoni. Ay, payi yo'q. 100% bos. Mana men javob tayyor. Ana shuni aytaman-da, pancha tezligini 50-60 shoshilmasa haydab kelaver. Ey, kutaman men seni. Yarim soat tugul, 1 soat kutaman. Kelaver, ben bo'ladim. Damatina. Yetib keldin. Ular sizga hech narsa qilishmadimi? Yaxshi ham. Biram ham yo'qligini bilmadi.